Oilangizning oylik daromadi kishi boshiga minimal iste'mol xarajatlari miqdoridan oshganligi sababli sizning oilangizga bola puli yoki moddiy yordam berilmaydi. Shunday javobni bola puliga ariza topshirib ko'rgan ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Haqiqatdan ham amaldagi qonunchiligimiz bo'yicha bola puli yoki moddiy yordamga ariza topshirayotgan oilaning oylik jami daromadi kishi boshiga oilaning ehtiyojmandlik darajasidan kelib chiqib minimal iste'mol xarajatlari miqdorining 1 baravari, 1,25 yoki 1,5 baravardan oshgan taqdirda unday oilalarga bola puli yoki moddiy yordam berilmaydi. Ana endi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiligim shundan iboratki, hozirgi kunda ana shu minimal iste'mol xarajatlari miqdori oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Milliy statistika qo'mitasi bergan rasmiy ma'lumotga ko'ra, 2026-yil 4-mart sanasidan e'tiboran O'zbekistonda 2026-yil uchun minimal iste'mol xarajatlarining yangi qiymati belgilandi. Unga ko'ra, bu miqdor avvalgi 669 ming so'mdan 609% ga oshib, 715 ming so'mga ko'tarildi. Bu bilan nima o'zgaradi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu bilan o'zgaradigan narsa shuki, endilikda bola puli yoki moddiy yordam oluvchi oilalar soni nisbatan ko'payadi. Chunki minimal iste'mol xarajatlari miqdori qancha yuqori bo'lsa, ana shu ijtimoiy nafaqa oluvchi oilalar qamrovi shuncha keng bo'ladi.